Здравствуйте. Анча летер итады? 5 летер, 5 летер. Сізі күті. 5 летер кетті. Like bosgan iloyi u dunyo bu dunyo baxtli bo'lib qo'sha qo'sha farzand bersin. Hammani qiziqtiradigan bir savolni bir donishmandga bir odam beribdi. Hazrat, nimaga kambag'allar boylarga nisbatan saxiyroq, xushmuomalaroq bo'ladi, unaqa baxlan bo'lmaydi? Deb savol berganda haligi hazrat aytgan ekanlarki, bu oynaga qara, nimani ko'ryapsan debdilar. Tashqarida bolalar o'ynab yuribdi, odamlar yuribdi debdi. Endi mana bu ko'zguga qara debdilar. Nimani ko'ryapsan desalar, ha o'zimni ko'ryapman ko'zguda debdi. Keyin haligi donishmand aytgan ekanlarki, bu ikkalasi o'zi asli bir xil narsa, lekin oraga ozgina kumush aralashgandan keyin inson o'zini ko'rishni boshlaydi deb aytgan ekanlar. Men bundoq yaxshilab o'ylab qarasam, menga bitta semiz bitta domboq xotin kerak. Chunki uyda gaz yo'q, sovuq. Shuchimcha semiz xotin olishga qaror qildim. Chunki yozuvchining quroli bu ruchkasi. Semiz xotin qishning eng zo'r pechkasi. Shunday ekan, kamida bir 100 kilolik ayollar bo'lsa, telefon qilinglar. Nomeram o'sha. Kutaman. Assalomu alaykum. Shu ota-onalarga salomim yo'llab qo'yaman. Sindoshlarimga shu tashkillashtirib bergan shu mana shu xonadonga ham baxt-saodat omad tilab qolaman. Sindoshlarim yaxshi o'qishlarga kirib, tashkillarga o'qib, yaxshi to'ylarda o'zim xizmat qilaman. Paratda chiqib qoldingizda o'shanga hamma murat tilim bilan. Olib ketamasan? Zavida. No. Zamon boshqacha bo'ldi. Aqlni ham amal yengadigan bo'ldi, do'stim. Mana. Hay, erga. Welcome on the next time. Xonimlar va janoblar, ro'paramdagi shu qizni juda sevaman. Unga turmushga chiqishni taklif qilish arafasida va juda ham hayajonlanaman. Wa mada, tabi utubi, wii. Wa mada, wii.
Ha deb jipir-jipir qilayotgan qizlarga like bosavermasdan, mana o'zimizni mol go'shida bo'lgan, qo'y go'shida bo'lgan somsalarga, chiqalam tur, ko'k choylarga ham like bosinglar. Ey bir yengil. Bir yigit hovlida tursa, otasi kelib yelkasiga qo'lini qo'yib savol beribdi. Balam, kim zo'r? Men zo'r mana ota. Ota hayron. Kim zo'r? Ham men zo'radim. Otani qalbi og'rib, bir yetti qadam yurib, yana o'ylab qoldi, adashib ketdi bola, yana bir marta so'rayman. Endi so'ragani ham hol yo'q. Bola, kim zo'r? Otajon, siz zo'r. Hozir savol berganimda boshqacha gap aytuvding. Otajon, siz savol bergan paytda yelkamda qo'lingiz turuvdi. Agar yelkamda qo'lingiz tursa, menda zo'r odam bor. Like bosgan iloyi u dunyo bu dunyo baxtli bo'lib qo'sha qo'sha farzand bersin. Ano, Nargiza, esingdami, esingdami, ano, bir qo'shninglar bo'lardi-ku, shoira. O'shanki, jinimiz, tavba qildim, astag'firlar. O'sha paytda hali o'xdi video ko'rmaganda, video zo'r kino olib keldim biz. Sizlarnikiga bolalarim bilan borsam, hammamiz chiqib olganmiz, eslaysanmi? Katta bir eshikda kichik bor edi. Esim bichiga. O'sha kichik. Sara. Qo'rqdi. Sırada o yaldı. Kom ketkensin. Kim o bu? Tava bakalım aslında. O bu bitti. Ben de kesin değilim. O yaldı.